Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, aziz yoshlar. Barchangizni yana bir bor ijtimoiy tarmoq orqali ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Aziz yoshlar, bugungi kunda shuni aytib o'tishimiz kerakki, bevosita mana yoshlar oyligi boshlandi. Mana yoshlar oyligi 1-iyundan 30-iyunga qadar, demak, bevosita bu davom etadi. Yoshlar oyligi davomida bevosita Yoshlar ishlari agentligini faoliyati to'g'risida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Yoshlar oyligi bu bir oy davomida yoshlar bilan amalga oshiriladigan keng ko'lamli, demak, ishlarni yig'indisini tashkil etadi. Bevosita mana shu jarayonda yoshlar oyligi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi, Samarqand viloyat hamda Narpay tuman hokimliklarining qarorlari ishlab chiqilgan hamda o'sha bugungi kunda ijroga yo'naltirilgan yoshlar oyligi bu bevosita yoshlarni, demak, bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularni bandligini ta'minlash hamda ular bilan o'sha o'tkaziladigan bayramona tadbirlar bilan bevosita chambarchas bog'liq hisoblanadi. Demak, bizni asosiy shiorimiz bu yil yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik deb nomlanadi. Ushbu shior ostida bevosita o'sha 28 kunga mo'ljallangan tadbirlarimiz hamda loyihalarimiz o'rin olgan. Bevosita ushbu tadbir loyihalarida tumandagi, Narpay tumanidagi o'sha 45425 nafar yoshlarimizni barchasini qamrab olishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bu jarayonda yoshlarni bandligini ta'minlash, ularni tadbirkorlikka o'rgatish maqsadida olib boriladigan, demak, bir qancha tadbirlarimiz, uchrashuvlarimiz bor. Bulardan birini aytadigan bo'lsam, misol uchun biznes marafon loyihalari tashkil etiladi. Biznes marafon loyihalari bo'yicha, demak, konsepsiyalarimiz ishlab chiqilgan. Bu jarayonda bevosita o'sha har bitta sektor hududida, har bitta mahallada bevosita o'sha tadbirkorlar bilan uchrashuvlar, biznes treninglar amalga oshiriladi hamda biznes sayohatlar ushbu loyihamizdan o'rin olgan. Shuning bilan birgalikda kuni mana ertaga boshlanadigan ilk kunimizda bevosita o'sha qonoqlar va zukkolar ko'rik tanlovini o'tkazish hamda bola shodligiga burkansin olam nomli o'sha tadbir loyihalarimiz bor. Bu loyihalarimiz orqali bizni tumanda barcha volontyor yoshlarimiz bevosita mana shu tumanda mavjud bo'lgan, nogironligi bo'lgan uy sinfidagi o'quvchi yoshlarni hamda o'sha bog'cha bolalarni ko'rgani borishadi. Shuningdek, juda katta sayohat rejalashtirilgan bevosita Narpay tuman hokimligi tomonidan mana shu Samarqand shahriga, qolaversa tumanimiz hamda viloyatimizning turli hududlaridagi tarixiy obidalarga yoshlarimizni sayohatlari tashkil etilgan. Shuningdek, ushbu dastur orqali bevosita sektor rahbarlari va aynan Narpay tuman hokimini yoshlar bilan to'rtta sektorda uchrashuvlari va uchrashuvlar davomida e'tibordagilar loyihasi amalga oshiriladi. Ushbu loyihalar orqali bevosita yoshlarni bandligini ta'minlash, ularni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha bajarilayotgan ishlar o'rin oladi. Shuningdek, yoshlar bevosita siz sport tadbirlari ishtirok etishingiz mumkin. Sport tadbirlarida bevosita hokim hamda sektor rahbarlari kuboklari, qolaversa tashkilot rahbarlari kuboklarida ishtirok etishingiz mumkin. Ma'lumot o'rnida aytib o'tishim kerakki, Narpay tumanidagi har bitta tashkilot rahbarlariga bevosita ma'lum bir sport turlari bo'yicha federatsiya rahbarligi berilgan va mana shu tashkilot rahbarlari ham bugungi kunda mana shu sport tadbirlariga juda ham keng tayyorlanyapti deb aytsak, mutlaqo mubolag'a bo'lmaydi. Shuningdek, tuman madaniyat bo'limi bilan hamkorlikda har kuni tuman yoshlar istirohat bog'ida yoshlar oqshomi konsert dasturi namoyish etiladi. Shuningdek, bevosita mana shu 18-iyun kunida Narpay tumani Salovat Sarbozor mahallalari yoshlari uchun alohida e'lonimiz bo'ladi. Ya'ni katta yoshlar konsertini, yoshlik oqshomi yoshlar konsertini, demak, namoyish etamiz. Shuningdek, yoshlarimizni bevosita bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida yoshlarimiz uchun turli xil sayohatlar hamda uchrashuvlar tashkil etiladi. Uchrashuvlar bevosita tumanda atoqli shoirlar, adiblar, tadbirkorlar, qolaversa sportchilar, chempionlar bilan birgalikda uchrashuvlar tashkillashtiriladi. Shuningdek, aytib o'tishimiz kerakki, Narpay tumanida yoshlar tashkilotida faoliyat ko'rsatgan barcha o'sha nima hozirgi kunda yoshlari, ulug' yoshdagi insonlar, qolaversa hozirgi yosh xodimlar barchasini uchrashuvlar
uchrashuvlari tashkil etiladi. Shuningdek 30-iyun arafasida Narpay tumanida katta gala konsert tashkillashtirish rejalashtirilgan. Ushbu gala konsertga tumandagi o'sha yoshlarimiz barchasi qarib aytadigan bo'lsak, bevosita mana shu umumiy maydonda o'tadigan 5000 nafar yoshlarimiz, qolaversa sektorlarda o'tadigan yoshlarimizga ham barcha yoshlar tadbirlarimizga yoshlarimizni taklif etib qolamiz. Shuni aytishimiz kerakki, aziz yoshlar, bevosita sizlarni murojaatlaringizni qabul qilish uchun ham bevosita Narpaylik yoshlarining ochiq muloqoti nomli Telegram guruhi tashkil etganmiz. Shuningdek, Narpay yoshlari Telegram kanali hamda Narpay o'z Narpay tuman hokimligi Telegram kanallari bevosita mana shu e'lonlarni kunligini kunlik berib boradi. Mana shu jarayonda bevosita faol bo'lishlaringizni hamda yoshlar oyligiga befarq bo'lmasdan biz bilan birgalikda mana shu barcha tadbir dasturlarida ishtirok etishingizni tilakdoshi bo'laman. Hamda 30-iyun yoshlar kuni tadbirlarida siz bilan yana bir bor mana shu uchrashib, barcha o'sha loyihalarimizni ko'rsatib o'tamiz degan yana umiddaman. Shuning bilan birgalikda hurmatli yoshlar, ruxsat berasizlar, bugungi kunda mana bevosita Narpay tumanida yoshlar daftari hamda yoshlar dasturi bo'yicha ham qisqa ma'lumot berib o'tishim kerak. Bevosita mana shu yoshlar daftari bo'yicha 3715 nafar yoshlarimizni bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka o'rgatish hamda ularning ijtimoiy iqtisodiy muammolarini hal etish bo'yicha bugun sektor rahbarlari hamda barcha korxona va tashkilot rahbarlari birgalikda ish olib borilyapti. Mana bugunga qadar 2437 nafar yoshlarimiz daftardan chiqarish bo'yicha barcha ishlarimiz amalga oshirildi. Hamda yoshlar dasturi bo'yicha ham bevosita dasturimizni yuqorida aytib o'tgandik, mana 8 ta yo'nalish bo'yicha dasturimizda bandma-band barcha yo'nalishlarimizni bajarib kelyapmiz. Bu yo'nalishlarimizni tag zamirida siz aziz yoshlarni manfaatlaringiz yotadi. Shuning uchun barcha yoshlarimizga doimiy o'sha birgalikda, ya'ni yoshlar tashkilotlari bilan birgalikda faoliyat yuritishini hamda o'zini qiziqtirayotgan, qiynayotgan barcha muammolar bilan tuman yoshlar shtabiga murojaat qilishlarini so'rab qolgan bo'lar edim. Yoshlar shtabi bu Narpay tuman bandlikka ko'maklashish markazi 2 qavatida joylashgan. Bevosita siz u yerga murojaat qilishingiz mumkin. Demak, 242-94 kod bilan 242-7506 telefon nomeri orqali bevosita siz o'zingizni qiziqtirgan barcha masalalar, muammolar bo'yicha murojaat qilish imkoniyatiga egasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.